Bugun dasturimizda Sirdaryo viloyatida ayollarning huquq va manfaatlarini himoya qilish, ularni jamiyatda o'z o'rinlarini topishlariga ko'maklash maqsadida tadbir o'tkazildi. Joylarda 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan turli tadbirlar tashkil etilmoqda. Ta'lim tizimidagi islohotlarning muvaffaqiyati ko'p jihatdan ustoz va murabbiylarga bevosita bog'liq. Turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi va Malayziya kompaniyasi Xivada yuqori tezlikdagi Wi-Fi'ni joriy etish bo'yicha loyihani amalga oshirish to'g'risidagi kelishuvga erishdi. Chirchiq davlat pedagogika institutida Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi tashkil etildi. Xotin-qizlarning jamiyatdagi ishtirokini yanada oshirish, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish borasida bugun keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Sirdaryo viloyat hokimligida tashkil etilgan seminar ham bu borada qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklarni tahlil etish va ayollarni faollikka, tashabbuskorlikka chorlash omillarini muhokama qilishga qaratildi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining Byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi va Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi Sirdaryo viloyat hokimligi hamkorligida tashkil etilgan muloqotga tuman va shahar hokimlarining o'rinbosarlari, Xotin-qizlar qo'mitasi raislari, mahalla xayriya jamoat fondi Nuroniy jamg'armasi vakillari, ichki ishlar tizimi xodimlari, Xotin-qizlar masalalari bo'yicha mas'ul bo'lim inspektorlari va siyosiy partiyalar vakillari, ommaviy axborot vositalari xodimlari taklif etilgan bo'lib, tashkilotchilar tomonidan seminarning maqsadi va ahamiyati haqida tushunchalar berildi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining Byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi tomonidan boshqaruv va biznesda xotin-qizlar ishtirokini oshirish, mamlakat siyosatining ustuvor yo'nalishi mavzusida mulohazalar bildirildi. Ta'kidlandiki, biznes subyektlarida faoliyat yuritayotgan ayollar salmog'ini oshirish choralarini ko'rish va boshqaruv jarayonlariga ayollarni kengroq jalb etish hamda oilaviy biznesni rivojlantirish xotin-qizlarning jarayonlarga daxldorlik tuyg'usini oshiradi va bu istiqbol uchun xizmat qiladi. Xotin-qizlarning faolligi, ish bilan ta'minlanish darajasi, biznesdagi ulushi dunyo miqyosida qanday kechmoqda degan savolga javob bo'luvchi ma'lumotlar, tahlillar keltirildi. Shundan so'ng kun tartibidagi asosiy masalaga o'tildi. Oliy Majlis Senatining 20-chi yalpi majlisida taklif kiritilib, 21-chi yalpi majlisida tasdiqlanib imzolangan muhim hujjat erkaklar va ayollarning teng huquqlari va imkoniyatlari kafolatlari to'g'risidagi hamda ayollarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunlarning mazmun mohiyati tahlillari markazida bo'ldi. Qayd etildiki, davlatlarning madaniyat darajasi ayollarga bo'lgan munosabat bilan belgilanadi. Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasini tashkil etilishi ham bu jihatga alohida e'tibor qaratilganligini ko'rsatadi. Mana shu qo'mita o'zini oldiga aniq vazifalarni belgilab oldi. Chora tadbirlar belgilandi. Mana shu chora tadbirlar ijrosi bo'yicha mana bugun Sirdaryo viloyatida ikkita qonunimizni mazmun mohiyatini keng jamoatchilikka, fuqarolarimizga, xotin-qizlarimizga yetkazishga bag'ishlangan mana shu tadbir bo'lib o'tdi. Joylarda o'sha qonunlarga amal qilinishini ta'minlash mana shu har bitta viloyatdagi, hududdagi faollarni, o'sha yerdagi mahalliy kengash deputatlarini vazifasi. Albatta, o'rganishlar qonunlarning takomillashib borishi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash sohasidagi faoliyatini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasidagi o'rganishlar bugun qonunchilikdagi yangiliklar uchun asos bo'ldi, deyildi muloqotda. Ayollarimizga bo'lgan e'tibor, demak, davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan ekan, biz ayollar buni juda ham chuqur anglab, yaxshi munosabat bildirib, labbay deb javob qaytarishimiz kerak. Mana siyosiy yilda turibmiz. Ayollarimiz orasidan haqiqiy ayollar manfaatini himoya qila oladigan, ular uchun kurasha oladigan ayollarimizni aniqlab Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga, mahalliy kengashlarga haqiqiy nomzodlarni berishimiz kerak. Biz bu o'rinda Xotin-qizlar qo'mitasini vakillari ham juda ham tashabbuskor bo'lib ishlashimiz kerak bo'ladi. Muloqotda turli savollarga javoblar berildi, takliflar o'rganildi, bildirilgan fikrlar muhokamalar markazida bo'ldi. Mazkur qonun asosida ayollarimizning erkaklar bilan teng huquqliligi qonunan mustahkamlab qo'yildi. Hamda ularga nisbatan turli xil maishiy zo'ravonliklar, tazyiqlar o'tkazishning oldini olishga qaratilgan qator chora-tadbirlar belgilab olindi. Mana qonun ishlab chiqildi. Bu qonunning amaliyotga tatbiq etilishi barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlar va boshqa tashkilotlarni birgalikda ishlashga chorlaydi.
Albatta, bugungi jarayonlar hayotni chuqur o'rganishni talab etadi. Qonunlarning amaliyotga tatbiq etilishi esa O'zbekistonning, xalqimizning istiqbolini belgilaydi. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi hamda qator hamkor tashkilotlar bilan birgalikda birinchi marotaba tashkil etilgan ustozlar kasaba uyushmalari e'zozida nomli ko'rik tanlov O'zbekiston ta'lim, fan va madaniyat xodimlari kasaba uyushmasi respublika kengashi tasarrufidagi boshlang'ich kasaba uyushmalari qo'mitalarining ishini yanada yuqori darajaga ko'tarish, soha xodimlarining bilim va malakalarini, ish tajribalarini yanada mustahkamlashga xizmat qildi. Tanlovning viloyat bosqichi g'oliblarini taqdirlash marosimida boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan tanlovda g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchilar hamda qator hamkor tashkilotlarning vakillari qatnashdilar. Unda so'z olganlar soha vakillari, ayniqsa ustoz va murabbiylar ishtirokida o'tkazilayotgan bu kabi tanlovlar O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi kengashi tomonidan belgilangan ustuvor vazifalarni joylarda to'liqqonli bajarilishiga, shuningdek, kasaba uyushma tashkilotlari faoliyatini yanada takomillashtirishga hamda amalda bajarilayotgan ishlarning samaradorligini oshirishga xizmat qilishini alohida e'tirof etdilar. Va barcha yo'nalishdagi g'oliblikni qo'lga kiritgan qatnashchilarni muborakbod etdilar. Taqdirlash marosimi doirasida o'quvchi yoshlar va ishtirokchilar tomonidan ko'rgazmalar ham namoyish etildi. Unda viloyatdagi O'zbekiston ta'lim, fan va madaniyat xodimlari kasaba uyushmasi respublika kengashi tasarrufidagi boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari xodimlari tomonidan joylarda olib borilayotgan keng ko'lamdagi samarali ishlar o'z ifodasini topdi. Tanlov nizomida belgilangan barcha vazifalarni a'lo darajada bajargan ishtirokchilar tashkilotchilar tomonidan munosib ravishda taqdirlandilar. Ularga faxriy yorliq hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Ustozlar kasaba uyushmalari e'zozida nomli ko'rik tanlovining viloyat bosqichida Andijon shahridagi 10-umumta'lim maktabining boshlang'ich kasaba uyushma qo'mitasi raisi Zulfiya Sodiqova birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Xudo xohlasa respublika ko'rik tanlovida ham Andijon shahrini butun O'zbekistonga tanitish maqsadim. Biz kasaba uyushma raislarini asosiy vazifamiz nafaqat o'qituvchilikdan, ya'ni jamoada ustozlarni himoya qilish hamda ustoz degan, o'qituvchi degan nomni sharafli va muqaddas kasbga aylantirishdan iboratdir. Albatta, mana shunday tanlovlar ustoz va murabbiylarni, xususan soha xodimlarining bilim va malakalarini yanada mustahkamlashga hamda iste'dodli va qobiliyatli boshlang'ich qo'mita raislarining izlanish va intilishlarini amaliyotga joriy etishga xizmat qiladi. Jamiyatning bugun va kelajagi, uning madaniy, ma'rifiy, ma'naviy salohiyati ta'lim tizimining qay darajada rivojlanganligi bilan belgilanadi. Ta'lim tarbiya tizimidagi islohotlarning muvaffaqiyati ko'p jihatdan o'qituvchi va murabbiylarga bog'liq. Shu sababli mamlakatimizda o'qituvchilar mehnatini qadrlashga, ularga har jihatdan g'amxo'rlik ko'rsatishga harakat qilinmoqda. Jumladan mamlakatimizda ta'lim tizimini jahon andozalari asosida isloh qilish, yangi ilm maskanlari qurish, ularni zamonaviy texnika vositalari bilan jihozlash ishlari izchil davom ettirilmoqda. O'qituvchilik azal-azaldan e'tiborli kasb hisoblanadi. Mamlakatimizda 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni. Bugungi qahramonimiz ham zamon bilan hamnafas, o'zining izlanishlari bilan ko'plab muvaffaqiyatlarga erishib kelayotgan Umida Sapirovadir. U mustaqilligimizning 28 yilligi arafasida do'stlik medali bilan taqdirlandi. Har bir kasbning egasi shu ustoz qo'lidan chiqadi. Aytishadiki, Navoiy, Beruniy, hatto Al-Xorazmiylarni ham kim o'qitgan? Ana shu ustoz o'qitgan. Albatta, har kim ustoziga ergashadi. Mening ham bunday muvaffaqiyatlarga, bunday yutuqlarga erishishimda albatta ustozlarimni o'rni juda ham katta. Bugungi kunda nimagaki erishayotgan bo'lsam, bularning barchasi ana shu ustozlarim tufayli deb hisoblayman. Kelajak bugundan boshlanadi. Biz bugun qanday bolalarni tarbiyalab bersak, ertaga vatanimiz ana shunday bolalar bilan parvoz qiladi. Murabbiy yoshlarni bevosita ish jarayonida mehnatni sevish va uning sirlarini o'rgatish orqali tarbiyalaydigan kishidir. Mohir ustozlar, ishlab chiqarish ustalari, ilg'or mutaxassislar, mehnat qahramonlari tadbirkorlarni tarbiyalaydi, jamiyatning faol a'zosi bo'lishiga o'rgatadi. Ustoz Umida Sobirova bilan bir yildan beri faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsam, mana shu vaqt oralig'ida ustozni ishda jonkuyar, shu bilan birga qattiqqo'l rahbar ekanliklarini, oilada esa mehribon ona ekanliklarini bildim. Ustoz bir ishga yondashsalar, jonu dillari bilan yondashadilar. Shuning uchun ham ular boshlagan har bir ish o'z natijasini ko'rsatadi. Buni biz maktabimizdan arimayotgan bolalar sonidan va muvaffaqiyatlarimizda ko'rsak ham bo'ladi.
yurtimizda ta'lim sohasiga qaratayotgan e'tibor natijasi albatta bo'y ko'rsatadi. Yangidan qurilayotgan maktablar, yangilanayotgan ta'lim maskanlari, ustozlarni ta'lim-tarbiya ishlarini yangi mazmun bilan boyitgan holda ishga bo'lgan mas'uliyatini yanada oshirishga undamoqda. Qo'ng'iroq chalindi, dars boshlandi. Qarshi shahri 26-chi umumiy o'rta ta'lim maktab o'qituvchisi Muqaddam Ochilova har bir saboqni namunali o'tishga harakat qiladi. 45 daqiqa davomida o'quvchiga nimadir yangilik berish, fan sirlarini mukammal o'rgatishga intiladi va buning uddasidan chiqadi ham. Kimyo fanini qiziqarli va esda qolarli bo'lishini ta'minlash uchun kasbni sevishning o'zi yetarli emas. Bilim, tajriba va muhimi o'quvchi bilan do'stona munosabatga kirishish ko'zlangan samarani beradi, deydi u. Hozirgi paytda 1000 ortiq o'quvchilarni tarbiyalab, bilim berganmiz. Shulardan 200 ga yaqinlari ximiya, biologiya sohasi bo'lsa, meditsina sohasi bo'yicha o'qituvchi bo'lganligimdan menga aytib, juda ham faxrlanib ketaman. O'qituvchilik. Biz har bir insonni yoshligidan tarbiyalaymiz. Bularni yutuqlarini ko'rsak, juda ham xursand bo'lib ketamiz. Kelajakda yaxshi inson bo'lsa, xursand bo'lib, ularning yutug'i bizning ham yutug'imiz hisoblanadi. Mahorat, mohirlik, tajriba albatta o'z so'zini aytadi. Ayniqsa o'quv jarayonida innovatsion texnologiyalardan unumli foydalanish orqali dars mazmundorligi oshiriladi. Mana sizga oddiy muallimning fidoiligi. Biz o'qishgan darslarni har doim orzu qilib, quvonch bilan kutamiz. Chunki ularni tushuntirayotgan har bir mavzulari, tushuntirayotgan har bir so'zlari yuragimizga joylashadi. Va bizlarga o'quvchilardek emas, o'z bolalardek mehribonlik ila mavzularni tushuntiradilar. O'tayotgan laboratoriya ishlarida yoki amaliy mashg'ulotlarni hammasini biz o'zimiz o'rganamiz. Ularni hayotga tatbiq qilishimizga juda ham yaxshi ko'maklashadilar va har bir ishimizda madadkor inson hisoblanadilar. Bugun uchun emas, kelajak uchun hozirlaning degan edi ma'rifatparvar adib Behbudiy. Istiqbolni belgilovchi asosiy vazifalar sirasiga kiruvchi yoshlar ta'lim-tarbiyasi xalqimizning ertangi orzu-umidlarining ijobati bilan hamohang. Mamlakatimizda mavjud bo'lgan barcha umumta'lim maktablarining moddiy-texnik bazasini mustahkamlash, ta'lim jarayonining mazmunini tubdan takomillashtirish, o'qituvchilar mehnatini moddiy va ma'naviy rag'batlantirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bu kabi ulug'vor vazifalar mamlakatimiz rahbari raisligida joriy yilning 23 avgust kuni o'tkazilgan kengaytirilgan yig'ilishda ham ta'kidlandi. Galdagi vazifalar belgilab berildi. 25 yildan buyon o'qituvchilik kasbining sharafi hamda mashaqqatini his etib kelayotgan Muqaddam Ochilova mehnat ortidan e'zoz topdi. Turli fan olimpiadasi, nufuzli bellashuvlarda faol ishtirok etayotgan uning shogirdlari sovrindorlar qatoridan joy olishgan. Ko'plab shogirdlarni yetishtirganlar nafaqat ustozlar o'rtasida, balkim o'quvchilar o'rtasida ham shogirdlari juda ko'p. Bugungi kunda o'sha shogirdlari butun viloyat bo'yicha katta nufuzga, katta o'ringa ega insonlar. Shuningdek, o'quvchilari ximiya fani yo'nalishida fan olimpiadalari, bilimlar bellashuvida ishtirok etib, shahar, viloyat bosqichlarida yaxshi o'rinlarni, birinchi o'rinlarni egallab kelmoqdalar. Pedagog sifatida dars jarayonlarini juda to'g'ri tashkil qiladilar. Non-anaviy tarzlarda ochiq darslarni olib borganlar. Buni mana shu maktabimizdagi yosh o'qituvchilarimiz bundan hamisha o'rnak olib kelmoqdalar. Imkoniyatlardan foydalanib, hozirgi yangilanish davrida o'quvchilarni yangi pet texnologiya asosida o'qitishga harakat qilyapmiz. Yangi pet texnologiya asosida kompyuter texnologiyasi, internet asosida, robota texnika asosida ko'proq o'quvchilarga bilim berishga harakat qilyapmiz. Bu bilan birgalikda o'quvchilarni vatanga sadoqatli, har bir insonga mehr oqibatli qilib tarbiyalashda harakat qilamiz. Yosh avlodni tarbiyalash, ularni vatanga daxldorlik hissi bilan ulg'aytirishdek ulug'vor vazifani ado etish mamlakat ravnaqiga munosib ulush qo'shish fazilati bilan hamohangdir. Buni Qarshi shahri 26-chi o'rta umumta'lim maktab jamoasi hamda Muqaddam Ochilova kabi soha xodimlari teran his qilishadi. Dilda yangi maqsad, niyatlarni tugib, istiqbol sari dadil odimlashmoqda. Bu esa o'quvchilar erishayotgan muvaffaqiyatlarda o'z ifodasini topayotgani bilan qadrlidir.
Toshkent viloyati Chirchiq davlat pedagogika institutida 900 o'ringa mo'ljallangan zamonaviy o'quv binosi hamda Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining ochilish marosimi tashkil etildi. Unda so'zga chiqqanlar Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining bugungi kundagi ahamiyati, undagi qo'lyozmalar, tarixiy hujjatlar va eksponatlarning olib kelinish tarixi haqida aytib o'tishdi. Marosim davomida institutning yangi binosi ochilishida jonbozlik ko'rsatgan va muzeyining tashkil etilishida tashabbus ko'rsatgan bir guruh fidoyi insonlar taqdirlandi. Shundan so'ng yangi o'quv binosi va muzey faoliyati ishtirokchilarga yaqindan tanishtirildi. Mazkur muzey tashkil etilishi 2017 yil 22 noyabrdagi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyi va hududlardagi oliy ta'lim muassasalaridagi Qatag'on qurbonlari xotirasi davlat muzeyi tashkil etish choralari to'g'risidagi 935-yil qaror asosida tashkil etildi. Musolaka tuzumi davrida amalga oshirilgan Qatag'on siyosatini ochiq-oydin yoritib berish, ularni aks ettirish mana shu muzeyning asosiy faoliyatlaridan biri hisoblanadi. Tariximizni yosh avlodga yetkazishda ham, mana shu yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda ham mana shu muzeylarning roli katta deb hisoblayman. Qatag'on qurbonlari xotirasi muzeyining e'tiborga molik jihati shundaki, muzeyda nafaqat O'zbekiston tarixi bilan bog'liq jihatlar, balki Toshkent viloyatida nohaq qatag'on qilingan insonlar tarixiga oid qo'lyozmalar, topilmalar yig'ilgan. Hattoki ularning yaqinlari tomonidan yozilgan esdaliklar bu yerga joylashtirilgan. Yangi o'quv binosidan joy egallagan fizika, kimyo, biologiya laboratoriyasi va geografiya fanidan smart xonalarda o'quvchilar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Bu laboratoriya jihozlari Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining amaliy ko'magi bilan va albatta davlatimizning shu institutga bo'lgan e'tibor bilan izohlash mumkin. Sababi fizika fanini, pedagogika sohasida, ayniqsa hozir aynan aniq fanlar yo'nalishi bo'yicha bizda pedagog kadrlarga ehtiyoj bor. Lekin mana shu ehtiyojni faqatgina ta'limni an'anaviy usullari bilan emas, uni amaliy jihatlari bilan tashkil etish ham eng asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Shunday ekan, talaba fizika fanini aynan o'sha laboratoriyada, kimyo fanini laboratoriyada amalga oshirish kerak. Yoshlarga yaratilayotgan bu kabi imkoniyatlar ularning kelgusida shu vatanga muhabbat va sadoqat tuyg'ularini shakllantiribgina qolmay, kelgusida bilim va salohiyatli kadrlar bo'lib yetishib chiqishlariga xizmat qiladi. O'sib kelayotgan yosh avlodni barkamol bo'lib voyaga yetishida eng avvalo ularning turli yot va buzg'unchi illatlar ta'siridan asrab avaylash hamda ularni sog'lom va bilimli qilib tarbiyalash muhim mezon sifatida qaralmoqda. Shu maqsadda maktablarda profilaktika inspektorlari tomonidan voyaga yetmaganlar o'rtasida yuzaga kelayotgan huquqbuzarliklar va buni oldini olish chora-tadbirlari haqida targ'ibot tadbirlari muntazam ravishda o'tkazib kelinmoqda. Ota-onalar bilan ketgan vaqtini, kelgan vaqtini, agar dars bo'lmay qolgan bo'lsa, uni ham xabardor qilib turamiz ota-onalarni. Chiqqan vaqtini ular biladi, qaysi vaqtda, soat nechida, necha soat dars bo'lganini ular biladi. Keyin bor bolalar orasida, o'quvchilar orasida ko'p targ'ibot ishlarini olib boryapmiz. Internet haqida suhbatlar o'tkazilyapti. Qaysi saytlarga kirish mumkin, qaysi saytlarga kirish mumkin emas. Keyin ota-onalar ham ko'p bolalarni nazorat ostiga olyapti. Davomat tekshirish davomida ham profilaktik suhbat o'tkazamiz guruh shaklida. Ham ularning davomatini tekshirib, ota-onasi qanday umumdan shug'ullanyapti, dars jarayonini qanaqa, uy vazifalarini qanday bajarayapti, hamda maktab rahbariyati bilan umumiy kelishilgan holatda katta zalda yig'ilishlar o'tkazib, oyiga bir marotaba bo'lsa ham yig'ilish o'tkazib, shu ota-onalar bilan suhbat jarayonida oilasidagi turmush tarzi yoki yashash tarzini o'rganib, o'sha kerakli yo'l-yo'rig'ini, tarbiyani berish, kelajakda o'zini yo'lini topa biladigan yoshlar sifatida o'zini shakllantirishiga qanaqadir yo'nalish ko'rsatib, ozgina bo'lsa ham tushuncha beramiz. Asosan bu joylarda ko'rgazmali qurollar bilan yoki qanaqadir misol keltirib, video roliklar ko'rsatamiz, shakllantirib, o'sha misol uchun diniy ekstremistik oqimlar nimaga olib kelishi mumkinligini. U eshitish boshqa, u ko'rsa, o'sha narsani ko'ra biladigan bo'lsa, shu kerak emas saytlarga kirishni oldini olgan bo'lamiz.
Joriy yilning 5-6 aprel kunlari viloyatimizda bo'lib o'tgan xalqaro investitsiya forumi doirasida Xiva shahar hokimligi va Malayziya davlatining Hadid Engineering kompaniyalari o'rtasida turizm salohiyatini yaxshilash maqsadida, ya'ni turizm sohasini internet provayderligi orqali kuchaytirish memorandumi imzolangan edi. Bugungi uchrashuvlar ana shularning davomi deyish mumkin. Malayziyadagi Hadid Engineering kompaniyasi ta'sischisi va ijrochi direktori Safiyan Arafin hamda viloyat hokimi Farhod Ermanov bu tarixiy voqeaga start berishdi. Malayziyani Hadid Engineering kompaniyasi va Xiva shahar hokimligi o'rtasida birinchi bosqichda 2 million, ikkinchi bosqichda jarayonni kengaytirish orqali 10 milliongacha xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish belgilangan bo'lib, bugungi kunda mana qariyb 4 oy o'tishiga qaramasdan dastlabki qadamlar qo'yildi. Bu kompaniyani Xiva shahridagi asosiy faoliyat turi birinchisi bu turizm salohiyatini kuchaytirish uchun turistlarga qulayliklar yaratish, ya'ni tekin Wi-Fi zonalarini tashkil qilish, ikkinchidan mobil aloqa uskunalari uchun barcha ma'lumotlarni o'zida jamlagan, ma'lumotlarni aks ettirgan mobil aloqa ilovalarini tashkil etish orqali turistlarda qayerda ovqatlanish mumkin, qayerda qanday teatr bor, muzey bor, shular haqida umumiy ma'lumot bermoqchi. Bu kompaniyani birinchi va bu orqali Malayziya davlatini ham Xiva shahri O'zbekistondagi birinchi to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya orqali amalga oshirilayotgan loyihasi hisoblanadi. Ushbu loyiha viloyatda internet provayderlik sohasini yangi bosqichga olib chiqishi bilan ham ahamiyatlidir. Ma'lumot o'rnida ushbu kompaniyaning O'zbekistondagi ilk faoliyati hisoblanadi. Telekommunikatsiya sohasidagi xabar loyihasi Xiva shahridagi turizmni rivojlantirishga xizmat qiladi. Malayziya va O'zbekiston orasidagi internetni bir kanalga tushirib, turizmda yangilik qilish niyatidamiz. Wi-Fi zonalarini keng joriy qilish istagidamiz. Albatta, turizm istiqbolini qulay internet tarmog'isiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Xiva shahriga tashrif buyurayotgan minglab xorijlik sayyohlarga bu xizmat turidan foydalanish ancha qulaylik yaratishi bilan ham ahamiyatlidir. O'zbekiston mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti tomonidan Chirchiq shahrida o'tkazilgan mazkur festival eng avvalo yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bilan bir qatorda ular orasida sog'lom turmush tarzini shakllantirishga xizmat qiladi. Sportning yugurish, biatlon va bir necha turlarini o'zida qamrab olgan mazkur marafonda Chirchiq shahrida istiqomat qilayotgan ko'pchilik yoshlar ishtirok etdi. Vatanparvar tashkiloti Toshkent viloyati kengashi tomonidan yoshlarimizni hamda fuqarolarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga e'tiborni qaratish asosiy maqsadlarimizdan biri edi. Shu maqsadga erishdik deb o'ylaymiz va aynan mana shu avtomobillar karvoni o'tkazganimizdan so'ng biz ommaviy yugurish marafonini tashkil etdik. Ommaviy yugurish marafonimizda Chirchiq shahar xalq ta'limi bo'limi, Chirchiq shahar yoshlar ittifoqi, Chirchiq shahar hokimligi hamda boshqa hamkor tashkilotlarimizdan bo'lgan Toshkent viloyati Chirchiq davlat pedagogika instituti, Chirchiq oliy ta'lim qo'mondon muhandislik bilim yurti kabi tashkilotlar bilan aynan mana shu marafonni o'tkazdik. Shundan so'ng festival doirasida g'oliblarni taqdirlash marosimi ham o'tkazildi. Unda bir qator g'oliblarga qimmatbaho sovg'alar taqdim etildi. Majburiy ijro byurosi Kitob tuman bo'limi tomonidan energiya resurslari, suv va chiqindi to'lovlarini undirish yuzasidan qator ishlar amalga oshirilmoqda. Tumanda yil boshida elektr energiyadan debitor qarzdorlik 674 millionni tashkil etgan bo'lsa, o'tkazilgan tekshiruvlar natijasida ushbu qarzdorlik 108 million so'mga kamaytirildi. Shuningdek, foydalanilgan elektr energiyasi uchun 18 milliard 961 million 700 ming so'm, tabiiy gaz uchun 251 million 400 ming so'm, ichimlik suvi uchun 516 million 500 ming so'm. Maishiy chiqindi uchun 381 million 800 ming so'm pul mablag'lari undirildi. 15227 ta iste'molchiga foydalanilgan elektr energiyasi va suv resurslari uchun 2 milliard 530 million 825 ming so'mlik talabnoma tarqatilib, shunga binoan 13107 nafar iste'molchidan 1 milliard 917 million 60 ming so'mlik qarzdorlik undirib olindi. To'lov intizomiga rioya qilmagan 115 nafar iste'molchi hamda tarmoqqa noqonuniy ulangan va energiya
ресурсларыны талан-тараж кылген фукаролар тармоктан ажыратылып, 70 нафар койды бузар истемолчыларге нисбатан тегишли тартыпда баян нома расмилаштырылды. Жори илнің 11 сентябр күні өткезілген мониторинг жарайонада тумандаги Хамид Олымжон махалла фукаролар йығына Алмазор көчесіда истиқомат кылуучы фукаро Дилфуза Ходиеваның электр энергиясыдан 121 мин сом карздорлиги анықланды ва тегишли тартыпда талап нома берилди. Туманнинг якка тут махалла фукаролар йығынида яшаучы фукаро Буташ Ишмирзаева огохлантирилишига карамастан тўловларни ўз вақтида амалга оширмаганлиги туфайли хонадон тармоқдан ажратиб қўйилди. Ўтказилган текширувлар натижасида Варганза махалла фуқаролар йиғинида истиқомат қилувчи фуқаро Манзура Зохидова хонадони кўздан кечирилганда электр энергиясидан ҳисоблагичдан ташқари тўғридан-тўғри фойдаланаётганлиги аниқланди ва ушбу фуқарога нисбатан етказилган 1 242 000 сомлик зарар учун тегишли тартибда далолатнома расмийлаштирилди. Албатта, kundalik turmushimiz uchun zarur bo'lgan energiya resurslaridan oqilona foydalanish, elektr energiyasi, gaz va suv uchun to'lovlarni o'z vaqtida amalga oshirish bugungi kunda har bir iste'molchining burchi va vazifasidir.